Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Xosiyat bibining uydagi qiychuvni qo'ni-qo'shnilari eshitishganda, biroq ora-sira baronning nomi ham tilga olingani bois, birov mo'ralab qarashga-da botina olmadi. Ertalabgacha to'polon sodir bo'lgan uyda hammasi joy-joyiga tushdi. Xosiyat bibining jasadi hovlining o'rtasiga ko'mildi. Qon yuqlari qirib olindi. Kallani esa qopga solib olib ketishdi. Bu kampir ko'zlari baqrayib qotib qolgan, ko'rgan kishining yuragi uvushadigan qontalash kallaga ishora qildi baron. Mani gapimni ikki qilgan, man kechirishni bilmagan. Mana ko'rdingiz, aka Halil, tushunarli. Yaxshi, dedi baron. So'ng shogirdlariga qarab bamayli xotir buyurdi. Meni ikkita buldogim kechadan beri och yotibdi. Kalla go'shtini sog'ingan. Beringlar, mazza qilsin. Halil boyvachcha baron ko'rsatgan bu tomoshaning ma'nosini ilg'adi. Ana endi men bilan aloqani uzadigan bo'lsang, sening ham boshingga kampirning kuni tushadi demoqchi johil lo'li. Aslida ham shunday edi. Baron, ko'rib qo'y. Kerak bo'lsa o'zimning odamlarimni ham ayab o'tirmayman. Sen kim bo'psan demoqchi bo'lgandi. Boshqa tomondan lo'lilar orasida biroz obro'si tushganday tuyulgan Xosiyat bibi uning ko'z ostiga olib yurgan qizil lolani o'ldiraman deb popsa qilgandi. Baron lo'li boshining kallasi tanidan judo qilinganidan birov xabar topmasligini yaxshi bilardi. Chunki lo'li zoti qavmining ichidagi gapni chetga gullamaydi. Sayrayman degani ham endi o'zidan qo'rqadi. Bunday teatrni menga ko'rsatish shartmasdi. Sening kimligingni shundoq ham yaxshi bilaman. Bilmaganimda oldinga kelmagan, sen bilan oshnachilik qilmagan bo'lardim, dedi Halil boyvachcha o'ziga kelib olganidan keyin noroziligini anglatib qo'yish maqsadida. Aka Halil, bunisi yerunda, boshqalarini siz ko'rmagan. Umuman, men bunday ishlarning ancha-munchasini qilib tashlagan bo'lsam ham, yigitlarimga menga ko'rsatmanglar deyman. Ko'nglim ayniydi. Oz-oz ko'rish kerak, ko'z o'rganadi. Mayli, buni qo'ying, ishdan gaplashaylik. O'tkazish sizning bo'yningizga, kelishdikmi? Foydachi, 75 ga 25. O, lo'li zotini hisob-kitobga qattiq deb bekorga aytishmagan ekan. Bu mayda og'ayni, qo'shasiz. Baronning qoshi chimirildi. Biroz boyvachchaga tikilib turdi-da, 30 qilaman dedi. Bo'lmaydi, dedi boyvachcha yana boshini chayqab. 50 ga 50. Nafsni kam qiling, boy, ishni ko'pi biz tomon. 35, boshqa bo'lmaydi. Halil boyvachcha yana tortishsa, baronning ko'proqqa ham rozi bo'lishini bilardi, ammo bunday qilmadi. Ikki qop molning foydasi qancha bo'lishini u yaxshi bilardi. Tag'in har qopi 80 kilogramdan. Ko'ndirding, og'ayni, boyvachcha qo'lini baron tomon uzatdi. Endi o'zingizga keldingiz, aka Halil, ertadan odamlaringiz ishga kirishsin. Baronning oxirgi gapi Halil boyvachchaga yoqmadi. Padaringa la'nat, tilanchi. Hali sen menga buyruq beradigan bo'ldingmi? Shoshma, shunaqangi kuy chalayki, raqsga tushganingni bilmay qol, deya xayolidan o'tkazdi boyvachcha, o'rnidan sekin qo'zg'alarkan. Ishni ko'nglidagiday bitirgan baron ham ahmoq boy, ertaroq ketsaydi, deb turgandi. Chunki Xosiyat bibining boshi kesib keltirilgani bilan lola topilgani yo'q. Shuni o'ylab u ich etini yerdi. Halil boyvachchani kuzatib qaytgach, baron yigitlarini yig'di. Lola qani, dedi Xosiyat bibining boshini kesgan yigitdan. Mahalladagilarning gapiga qaraganda, avtobuslar turgan tomonga ketgan. Shundan keyin uni hech kim ko'rmagan. Kampir Xosiyat bibini ular shunday atashardi. Uning orqasidan bormagan. Telefonini tekshirib ko'rdik. Oxirgi marta sizga telefon qilgan ekan. Bulbuli go'yoday sayradi yigit. Quloq qaysi go'rda yurgan ekan, o'shqirdi baron. Uni kampir suv olib kelishga jo'natgan. Onangni mahallaga borib quloqni topib kel. U shu yerda, dedi yigit. Bu safar baronning ko'nglidagini topganiga xursand bo'lib. Hamman yo'qol, quloqni olib kelinglar. Baron stolni mushtladi. Keyin o'zini yumshoq divanga tashladi. Mushtini peshonasiga tirab o'yga toldi. Shu fursatda etagi yer supurgan lolaning maftunkor jilmayishi, ohuday xurkak nigohlari ko'z oldidan o'tdi. Baron chidolmay o'rnidan sapchib turdi. Shu payt ko'zlari o'ynoqlagan quloq lo'li xotin eshikdan ilonday belanglab kirib keldi. Baronning qo'llari musht bo'lib tugildi. "Gapir", dedi tahdidli ovozda. Bo'yi pastgina, qop-qora, oriqligidan ko'ylaklari egnida shalvirab turgan lo'li xotinga. "Xo'jayin,
dedi ayg'oqcha ovozi titrab. G'aflatda qolibman. Xosiyat bibi meni chalg'itdi. Qayoqqa ketganini bilmay qoldim. Lekin u tirik, shaharda. Muhlat bering, topib kelaman. Bor, chiqib ket. G'azabi toshgan baron quloqqa o'shqirdi va stoldagi aroq shishadan qadahni qulqillatib to'ldirib, bir zum peshonasini tirishtirib turdi-da, bir ko'tarishda bo'shatdi. Yo'q, topaman. Yerning tagidan bo'lsa ham topaman. Hamma ishni yig'ishtirib qo'yaman. Lola, u menga kerak, deya o'ziga o'zi ovoz chiqarib gapirdi va qo'lidagi stakanni yerga bir zarb bilan urib, chil-chil qildi. U shaxt bilan tashqariga chiqqanida shogirdlari to'planishib sigareta chekib turishardi. Baronning eshikni taraqlatib chiqqanidan sergak tortishdi. Hammang bu yoqqa kel, buyurdi baron va ortiga qaytib, yumshoq o'rindiqqa chordana qurib o'tirib oldi. Shogirdlar bitta-bitta kirib, uning ro'parasida doira hosil qilib turishdi. Baron yigitlarga sinchiklab qarab chiqdi. Hali ham o'ziga yordamchi olmay, hamma ishini uddalayotgani xayoliga keldi. Nega jonimga jabr qilaman, o'yladi u. Bittasini yonimga olsam, zarur ishlar bilan shuning o'zi shug'ullansa bo'lmaydimi? Bularning orasidan qaysi biri shunga yaraydi? Turqidan, bularning bari buzoqdan farqi yo'q. Mayli, birortasini sanab ko'raman. Mening necha yoshga kirganimni kim biladi? Savol qotdi u yigitlariga. Yigitlar dabdurustdan berilgan bu savoldan kalovlanib, bir-biriga qarashdi. Aksiga olib, baronning yoshini hech kim bilmas ekan. Yaxshi, dedi baron kulimsirab. Birortang xo'jayining bilan qiziqmas ekansan. O'zim aytay, 42 ga, lekin bo'ydoqman. Demak, uylanishim kerak. Merosxo'r, senlarga sardor tug'ib beradigan qiz kerak menga. Xuddi shunday bor, lekin uning hozir qayerdaligini hech kim bilmaydi. Xullas, lo'lilarning malikasini topish kerak. Baron bu bilan o'zining lo'li qavmiga qirolligini birinchi marta o'qtirib qo'ydi. Shundoq ham uning gapini inkor etadigan jo'mart bu to'dada yo'q edi. Lekin aynan qirol so'zi birorta lo'lining miyasiga kelmagandi. Hoziroq shaharga chiqib qidiringlar. Lolani yerning tagidan bo'lsa ham topinglar, gapida davom etdi baron. Ertaga mahalladagi birorta lo'li ishga chiqmaydi. 7 yoshdan 70 yoshgacha lolani izlaydi. Qayerda bo'lmasin malikani topasanlar. Agar kim mening gapimni ikki qilib, aytganimni bajarmasa, tiriklayin terisini shilaman. Endi yo'qol hammang. Ha, Hasan, deya eshik tomonga yo'nalgan, pakanaroq, ko'z qarashlari juda o'tkir, 26 yoshlardagi yigitni to'xtatdi baron. Sen shu yerda qol. Hasanni u xizmatga olganiga ko'p bo'lgani yo'q. Uning mahallasi, qarindosh urug'i boshqa viloyatdan. Hasan lo'lilarning baronday zo'ravoni borligini yoshligidayoq eshitgan, u bilan uchrashib gaplashishga, iloji bo'lsa qo'lida xizmat qilishga tayyor edi. Bir yil burun uni qidirib kelib topdi. Dilida borini to'kib soldi. Shunda bo'lajak hojasi Hasanni mehr bilan bag'riga oldi. Mana endi u baronning ishonchli shogirdlaridan. Nima deb o'ylaysan? Ertalabgacha topolamizmi Lolani? Topolmaymiz. Malika o'ziga joy topib, hozir uxlayotgan bo'lsa kerak. Yigitlar ovora bo'lishadi. Hozir javoblik qildi Hasan. Buni o'zim ham bilaman. Lekin bilib qo'yinglar. Lola topilmasa, kuningni ko'rsataman hammangni. Yigitlar ertaga ham ishlashi kerak. Hozir charchatib qo'ysak, ertangi ish oqsab qoladi. Baron shogirdidan ayni shu gapni kutgandi. Menga qarshi gapirsin, dilimdagini topsin deya atay uni to'xtatib gapga solgandi. Ehtimol shundan yordamchi chiqar. Yana bir ikki sinab ko'ray, aytganim bo'lsa qandini ursin. Xayolidan o'tkazdi baron va yigitlarni iziga qaytarishni buyurdi. Hasan yugurgancha tashqariga chiqib ketdi. Bu baronning ilk marotaba qaroridan qaytishi edi. Ertasiga mahallaning birorta lo'lisi tirikchilikka chiqmadi. Hamma lolani qidirishga tushdi. Xosiyat bibini hech kim esga ham olmadi. Go'yo bu shaddod ayol aslida bo'lmaganday, undan hech kim jabr ko'rmaganday edi. Ayniqsa lo'li boshining eri terisiga sig'mas, ko'chama-ko'cha lolani izlab izg'ir, bir o'ynab kulgisi, qahvaxonaga kirib to'ygunicha ichkisi kelardi. Ammo baronning qahridan qo'rqib, bunday qilolmasligini o'zi ham yaxshi fahmlardi. Baron lo'lilardan birortasining ichib o'tirganini ko'rib qolsa, Xosiyat bibining qismati boshiga tushishi aniq edi.
Bobur Nargizaning yonida turgan qizga tikilib qoldi. Ko'ziga bu qiz juda-juda issiq ko'rindi. Kim ekan? Buncha chiroyli. Nargizaga o'xshab ketarkan. Ko'zlari shahlo, kipriklari uzun, sochlari tim qora, qaddi-qomati kelishgan. Uni avval ko'rganman, lekin qayerda ko'rganman? Xayolan o'zi taniydigan qizlarni esladi, biroq ularning hech biriga o'xshata olmadi. Siz kimsiz? Nihoyat jur'at qilib so'radi notanish qizdan. Uning ovozi siniq, zaif chiqdi. Qizlar sergaklanishdi, ammo bemorning nima deganini ilg'ashmadi. Nargiza o'rnidan turib shirin tabassum bilan ukasining yoniga keldi. Boburjon, biron nima dedingmi? So'radi mehribonlik bilan. Anavi qiz kim? Dedi Bobur, quruqshab qolgan lablarini tili bilan yalab qo'yar ekan. Nargiza Lolaga yalt etib bir qarab qo'ydi-da, "Mening dugonam," dedi jilmayib. "Ismi Lola. U bilan kecha tanishib qoldim. Juda ham shirin, ajoyib qiz. Ko'zimga tanish ko'rinyapti." Boburning gapidan Lola beixtiyor o'rnidan turib ketdi.